Mana ichkari salonni qarang, qanday taxlab qo'yibdi. Sabz rang deymizmi? O'sha rangni taxlab qo'yibdi. Chiroyli qilib. Kojiniy salon. Kun botarga keling, kun bor. Assalomu alaykum qadrdon muxlis, sizlar bilan Surxon Baraka kanali. Siz to'g'ri manzildasiz. Denovda har hafta mana shu joyda narxlar bilan tanishtirib boramiz. Videoda yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'ying, bizni yo'qotib qo'ymaysiz. Sotmoqchi, olmoqchi bo'lganlar kommentariyada Telegram manzilini qoldiramiz. Qani unda boshladik. Xo'p, Nexia'da davom etamiz. Nexia'lar tobora narxlar tushmoqda. Borni realni ko'rsatamiz. Xo'p, Nexia birlardan boshlaymiz. Yil necha dedik aka buni? 99. 99. Balon holatlari. Arnovkaga ruxsati bor. Yaxshi holatda, yumshoq balondan tonirovka ruxsatnoma bor. Oldi orqa butun. Kraska nima deymiz? Toza. Ustiga sepilgan prosta. Asvijit qilingan. Asvijit qilingan. Xo'p. Maytfon kolonkalar. Linoleum pollik chexollar bor. Kolonkalar ham hammasi joyida. Pol. Yoqilg'i metan propan? Metan aka. Metanda. Motor, korobka, ходовой. Ha, chotka hammasi aka. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q ekan. So'nis. Necha pul baho qo'yapsiz? 39 deyapmiz aka, kami bor. 39 aytilishi. Variant ham kelishib ketaveramiz. Narxi qancha bo'ldi savdosi? Savdosi 33 ga bordi aka. Aka 33 demang, 30 qilaylik narxiga. Yo'q, endi aka 33 ertalab ketdi aka. Savdo bo'lib ketdi. Ha, ertalab savdo. Necha pul bo'lsa bitqizamiz? Kami bor, kelaversin aka. Kesib aytaveray aka, ko'rgan odam shunday telefon qilib, aka pul tayyor desin. Oxiri taqalgani. Yordam. 33 32 bo'lsa beraveramiz. 33 32 bo'lsa berib yuboramiz. Ko'rdingizmi aka? 33 33 ni qo'ying, ana shunday 30 bo'lsa narxiga beraylik. Nima deysiz oshna? 30 bo'lsa mana naqdiga ketar ekan. Savdosini shu joyda o'ziga naqdiga bitirdik. Xo'p, nasiya bo'lsa, variantga bo'lsa qanday bo'ladi? 3 oy uzoq aka. 10 million bersa qolganini kutamizmi? Qolganini kutamiz. 10 million bersa ham mana ketadi. 3 oygacha. Keyin bizdan aka. Telefon nomer 91 91 522 522 77 77 07 ga chiqaveramiz. Xo'p, Nexia 2 ga o'tamiz. Yili 2009. 2009. Gibrid motor. Gibrid motor ekan, balonlar o'rtacha, kraska polni sepilgan bunga ham. Yurgani linoleum polik chexollar bor, yaxshi holatda. Pravaga endi kelganini ko'raveramiz. Metan qo'yilgan, ходовой yaxshi. Surxon Baraka. Surxon Baraka. 38 Metanda. 38 aytdingiz. Qancha savdo bo'ldi? Bo'lgani yo'q hali aka. 38 ni qo'ying. 33. Ko'rsin aka. Naqdiga. Kelishamiz aka uni. Sizdan bitami, kimdan bitadi? Bizdan aka. 30 bo'lsa ketaylik. Bosing. Shtiriga. Ha. Variantga? Varianti ham bor aka. Bor varianti ham. Barter, marter variant. Barterga qanaqa mashina qilamiz? Farqi yo'q. Sumini qizig'i yo'q. Matiz Teka, Jiguli ketaveradi. Jiguli puguli emas, Matiz bo'lsa gaplashamiz. Matizlar bo'lsa barter 33 bo'lsa naqdiga ketdi. Telefon nomer 91 91 522 522 77 07. 77 07. Qayerda mashina deymiz? Shu Denovni mashinasi aka. Denovni mashinasi ekan. Dokument o'zimiz bilan bitadi aka. Dokument bitadi. Hammasi joyida. 2010 metanda 60 million aytilyapti. Balon yangi. Balonlar yangi ko'rsatamiz. Motor, korobka, ходовой, Boyvoy, zo'r. Boyvoy devardi mana egasi. Kraska? Orqa kirloda bor. Orqa kirloda kraskasi bor, petnosi. Balonlar mana yangi bosib tashagan. Xo'p, ichki holatga o'tamiz. Polik chexol. Mashina zo'r turibdi. Yurgan necha? 3 kuruq yurgan. 3 kuruq yurgan. 60 ni necha qayeramiz naqdiga? Kelishamiz telefon qilsa. 55 ketdimi? Yo'q, oshsa beramiz. 55 dan o'tsa berar ekan. Variant barter. Kelishamiz telefon. Kelishadigan joyi bor. Qayerda mashina? Sho'rchini mashina. Sho'rchini. Telefon nomer 91 91 574 574 52 16. 52 16 ga chiqaramiz. Davom etamiz yana Nexia 2 da. 2010-yil metanda. Motor, korobka, ходовойlar. Motor bir tomchi ham moy yemaydi. Moy yemaydi. Korobka ochilmabdi. Ходовойlar? Ходовойlar yaxshi. Yaxshi. Kraska? Kraska shu burchakka bor. Orqa? Mana yer shuncha joyi qilingan. Shu kirlar sepilgan. Orqa kirlarda bor ekan demak. Balonlar o'rtacha. Balonlar o'rtacha. Ichki holat. Polik chexollar bor. Yaxshi. Yurgani? Yurgani? 350 ming. 350 ming yurgan. Qancha aytamiz endi buni? Buni endi 60 deyamiz. 60 aytilishi. Aytilishi. Naqdga bitadiganini ayting. Naqdga bitadigan shu 55 bilan 60 orasiga bitadi. 53 qilaveraylik naqdga. Ishtirsan nariga. 53 ga shu bugun ham so'rashdi bergan. 53 savdosi bo'lib bermadingiz. 55 ekanda, demak. 55 atrof, 55 dan o'tibroq. Variant barter? Variant barter yo'q. Faqat naqdga. Qayerda mashina deymiz? Sarasi yo'q. Sarasi yo'q. Telefon nomer? 99 99 425 425 37 54. 37 54 ga chiqaramiz. Nexia bir izlayotganlar ko'p, chunki hozir juda dehqon mashina bo'lib qoldi. 99-yil metanda motor, korobka, ходовой qilingan. Udar deyapti akamiz. Aslijet qilingan, ha? Mana ichkari salonni qarang, qanday taxlab qo'yibdi. Sabz rang deymizmi? O'sha rangni taxlab qo'yibdi, chiroyli qilib. Kojini salon. Kun botarga keling, kun botarga. Ha. Udar turibdi mashina. Qanaki bu necha pul aytyapsiz? 60 deyapmiz. 60 million aytilyapti. Ham bo'ldi, ha. Yurgani qancha buni? Yurgani aniqini bilmayman. Anig'ini bilmaymiz. Savdo qancha bo'ldi? Savdo 45 ham so'radi, 48 ham so'radi. Oxirgi bo'ladiganini ayting-da. Bo'ladigan narxi 55 bo'lsa beramiz. 55 million. Kelishtirib ayting, 55 ga hozir Spark olsa bo'ladi. Realni bilasiz. Telefon qilsang gaplashamiz, kelishamiz. Ko'rgan odam uydan o'tkazib yubormasin-da, to'xtab nomerni eshitsin. 97 97 225 225 73 33 73 33 ga chiqaveramiz. 88 88 225 225 33 33 73 33 73 33 ga chiqamiz. Qayerda mashina? Ha? Qayerda mashina? Denovda mashina ekan, aloqaga chiqaveramiz. Mo'nka ko'cha. Bo'ldi. Chiqdimi? Surxon baraka. Surxon baraka. Chiqdimi? Shumi? Ha, ha, o'sha. Qanday podpiska bosayman? Ha, obuna bosasiz. Tutasiz aka. Surxon baraka aka. Mana obuna o'sha. Ha? Keyin videolar chiqib kelaveradi. Buning uchun nima qilishingiz kerak mana. Bosasiz. Hammasi degan bosib qo'yasiz, video qo'yildimi sizga keladi. Mana bu sizmi? Ha, o'sha. UMS ishlamas ekan. Yusel yaxshi. UMS uyimda yaxshi ishlaydi-da. Joyiga qaraydi. Tayda UMS antenasi bor-da. Endi xazinada o'tiribsiz ekanda. Labay. Chiqardingizmi? Yo'q, hali olyapmiz videoga. Videoga olyapmiz hali. Buni yozib oldim. Ha, YouTube'ga chiqadi. Instagram, YouTube. Mayli, sog' bo'linglar. Bugun ertadan aralashtirib qo'yamiz aka. Aka, tosh ko'rmay savdoni qilaylik. Qachon qani bir Nexia birda? Nima yetib qoldi mashina savdosi? Necha yili? Davom etamiz mana Nexia birdan 98 35 million aytilyapti. Biz narxni oxiriga cho'zib o'tirmaymiz, boshida aytib ketaveramiz, metanda yuradi. Aka, korobka motor ходовойlar qanday? Zo'r joyda deyapti. Kraska nima deymiz? Kraska bo'lgan. Освежить. Balon holatlari o'rtacha ekan. Xo'p, ichiga o'tadigan bo'lsak, polik chexollar bor. 4 kulukdan oshiq yurib qo'ygan. Surxon Baraka aka kanalimiz. Qayerda mashina bu? Uzunli mashina. Necha pul savdo bo'ldi? 30, 29 ham so'raganlar bor aka. Bitadigani qanday aka? Shundan gapiring. Naqdiga. Telefon qilishsa gaplashamiz. Ayting qani, mana misol uchun ko'rgan odam o'tkazib yubormasin-da, shartta nomeringizni ushlasin. Ayting. Bo'yim yo'q, joyim yo'q. Xitoy bosib kelyapti. O'sha olishim kerak-da. Variantga ham beriladigan joyi bor ekan. 15 ta bersa, qolgani variantga ham ketaveradi. Necha? Dekabrgacha. Dekabrgacha ekan mana. Uzoq muddatga variantga izlaganlar. Telefon nomer 33 33 410 410 1197. 1197 ga chiqaveramiz. Narxi ko'tariladi ekan. Variantga biz 15 ta qo'lingizga berdi. Dekabrgacha bo'ladi. Qayta yana qo'lingizga necha pul berish kerak? Bitariga. Necha pul deysiz Hasan aka? 40 bo'ladi. 25 ta keyin dekabrgacha qo'lingizga beradi. Shu joyda mana uzoq muddatga izlaganlar bo'lsa. 207 ming yurgan. 207 ming yurgan 2009 eksport variant konditsioner metan. Metani bor. Balon holatlari. Yangi. Yangi bosib motor ходовойlar chotki bo'lgan, ходовой joyida. 4 ta amortizator, yangi опорni qo'yilgan, nakonechnik, pakonechnik hamma narsasi qilingan. Qancha qo'yamiz narxini endi? Narxi 57 million aka. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo hali aka so'rab turibdi, yoq bu yoq qilib. 57 ni qo'ying, naqdiga qancha sanaymiz? Naqdga shu 55 bo'lsa. 55 demang, 50 qilaveraylik naqdiga. Yo, 50 sal yengil endi aka. 2009 super konditsioner aka bu. Xo'p, mayli, 50 ustiga qancha chiqamiz? Bir ikki so'm qo'ysin, beraveramiz 50 ustiga. 51, 51,5 bo'lsa ketdi. Ana shunday gapiring-da, ko'rgan odam qochib ketmasin-da, videoni o'tkazib bermasin. Telefon qilsin. Nomer 97. 97 536 536 52 52 52. Qayerda mashina deb qo'yamiz? Mashina Xorazmniki. Xorazmdan sotib olingan mashina. Savdosini bersin.